Мирзаев президентимизге Рахал Мирзаевны алып йөргән һәр хакимиятлы эшләгән вазирлеккә илтимасым Ләмән мөмкин кызымны бер кызымны бизгә ярдәм бирәләр. Ана шу Катарда безне мине кудан булмыш Дилдарахан үз бомбаны алып бара дигән аял кечә видео интервью кытты. Мине кызымны яманлап, мине шанымга шу дигән гапларды гапырыпты. Бу кызды мине hech narsani bilmaydi, omi deb olayotgan paytda nimalar deb olgan. 4 yil mobaynida mani xizmatini qildi-yu, endi yomon bo'lib qoldimi? Hey, qudam, men sizni yaxshi ayol deb yuruvdim. Siz meni bunaqaligingizni bilmabman, bunaqaligingizni bilganimda aslo sizga yaqinlamardim. O'zi xudoyim o'zi bir marta o'zi belgi bergan ekan o'zi. Mana shu bo'yicha yo'q qilib qo'ysam bo'lardi ekan. O'zi sizni bolangiz ham qaytgan bola edi. Tarasi bir-birimizga o'xshaymiz ekan. Bir-birimizga ta'na qilish yo'q. Qizingizni menga bersangiz, bo'rida yuradi. Men baxtovatli bo'risiman. Menga biroq menga bergani qo'qiyapti deb meni qizimni olgansiz. Yolg'on aldoqlar bilan meni ishontirgansiz. Qizingizni menga berib qo'ysangiz va uyingizga kelib uyingizda bir mintam turmaydi, qudam. Quda bo'lmasdan turib, quda oshna ekanmiz, mana ikkalamizdan 77 yil ekanmiz. O'rtoq bo'laylik, oshna bo'laylik, quda emas deb gapirgan gaplaringiz qani endi? Ha? Yana unga qolaversa, yana bo'pti deb qizimni ajrashtirib, ajrashaman deb qizimni o'zimni holiga qo'yganman men. Necha marta uyga kelgandan borib, 3 soatlab mashina uyda oldi turgan. Qo'shnilaringiz ham ko'rgan. Endi qudam endi indamaydi ekan deb mana shunaqa qilaverasiz. Qudam sizga hech qanday chora biroq ko'ra olmaydimi? O'zingiz aytmoqchi siz bo'rimisiz. Mana shunday aytgansiz, qizingiz yig'lamaydi. Ko'z yoshidan hammishda kulib yuradi degansiz. Shu menda kulib yuradi deganingiz. Qizimni yomonlamang, yomonlikni qilmang. Qizim qaytgan bo'lsa, biz anaqa qilib nosindirib o'ntirmaganmiz. Biz boshda bo'ldi bo'lgan paytda ishlayapti ekan deganda bular aytmagan ishlayapti. Keyin ash qudam kelgan, bo'pti bizdan yana olaman bo'pti ash qizingizni deb. Men yo'q, men bir marta yo'q dedimmi? Yo'q deyman deb. Tilaga to'r kelib qoldi. Mana shu o'zimizni qo'shnimiz, ash paxtavotli. Mana shu odam sizni top choptangda endi. Qayerdan bilasiz bunaqaligingizni? Siz meni ash bloger keyinchalik blogerligingizni bildim. Bloger bo'lsa yaxshi ekan, odamlarga yordam berar ekan. Mana videolarni ko'rib xursand bo'lib yuruvdim. Lekin men aytganday emas ekan. Men aytganday emas ekan. Hamma gapingiz yolg'on. Bir o'zingizga qarshi bo'lgan odamni yomonlab boshqa qilib chiqarsan xolos. Endi bizga o'tdingizmi endi? Qizimni shaniga o'tdingizmi? Hech qaysi erkak bu gapni eshitib olib tura olmasa kerak deyman endi. Men ham gapirishga majbur bo'ldim endi. Quda, bunaqa emasdi. Ketingizni qizartirmasdan gapirgan gapingizni qarang. Ertaga qudam eshitib qolsa nima bo'ladi bu gapni? Meni gapirgan gaplarim. Nima deyman? Men Xudoni oldida nima deb javob beraman deb o'ylamadingizmi? Ya'ni qo'lingizni bosib qo'yib olib, biz uyga borib yondirib yuborsa ham hech narsa bilmaganda mana kulib o'tiribdilar-a. O'zim qilib beraman deb. Yukkaga borganda yukni bermagansizlar. Bo'pti, yashab ketsin deganman men. Ashinda ham qanaqa va'dalar bermadingiz. Uyda olib qolaman deb va'da berib turib, men ketgandan keyin sekin chiqarib qo'yibsiz yana. Shu qilig'ingiz to'g'rimi? Mana shu ayolga chorasini ko'ringlar. O'g'lisiga ham chorasini ko'ringlar. Urib, urganlari, qaynisini gapirganlar to'g'ri. Yana qolaversa, yana xotinimga ham hammasini birma-bir aytib ketyapti. Hamma gaplari yolg'on. Haligi video tarqatgani u to'g'ri. Jinda yanaqaroq tarqatgani. Lekin ashinda ham uyga kirib, shunda to'g'ri eshikni bir tepib kirib, bolani olib chiqib, chirqiratib ketgan paytda olingan video. U o'zi aslida o'zi mashqirdi qolib, lekin videoga olib qo'yar ekanda, baribir kun ishlataman deb, blogerda baribir qanday qilishni bilar ekan. Bu ayolni bitta gapiga ham ishonmay qo'ydim men. Shu xayolga chora ko'ringlar, iltimos. Bolasiga ham chora ko'ringlar, meni uyimni yondirib, xonavayronni necha yil to'plab, peshina teri bilan solgan uyimni kulib vayron qilib tashlashdi. Ya'ni kulib yurishdi, ya'ni hech narsa qo'lingdan kelsa kelmaydi degandek qilib. Kimlar yordam beryapti bu ayolga? Iltimos prezidentim, xalqim, yordam beringlar, qizimga yordam beringlar. Ajrashadigan bo'lsang, manaqa bo'ladi, meni uyimni ham yondirib ketibdi. Shunga chora ko'ringlar, iltimos sizlardan. Prezidentim, yana qayrilaman, chora ko'ringlar, iltimos. Ezilgan xalq ezilib yuraveradimi bular dastidan? Iltimos, chora ko'ringlar, bu ayoldan yaxshilik kelmaydi umuman. Yana rahmat hammanglarga, sog' bo'linglar.